Agar kishi tiliga erk berib o'ylamasdan gapiradigan bo'lsa, tili orqali eng katta gunoh sodir bo'ladi. Biz tildan til ofatlari deb aytyapmiz. Tilda ofatlari, tildan keladigan ofatlar. Bu faqatgina bitta insonni suhbatlashib o'tirib qalbini og'ritib qo'yishlik emas, lekin tildan keladigan ofatlar juda ko'p. Uni birinchisi azizlar, g'ibat va bo'xton. G'ibat va bo'xton bu ham tildan chiqadi. G'ibat nima degani? G'ibat degani bir kishining yo'qligida unga yoqmaydigan gap sifat bilan yodga olish. Bir kishi haqida gapiryapsiz-da, agar shu gapni o'sha odam eshitsa yoqmaydi. Ana o'sha g'ibat azizlar. Islom ummati g'ibat va chaqimchilikni harom ekanligiga ijmo qilgan azizlar. Ijmo degani butun ulamolar jam bo'lib turib, g'ibat qilish, yolg'onchilik qilish harom ish deganlar. Agar musulmon mu'min bo'lsak, har qanday haromdan qo'rqqanimiz kabi bundan ham qo'rqishimiz kerak. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, "Astaezu billah va la yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqulloh." Ya'ni biringiz biringizni g'ibat qilmang. Sizlardan biror kishi o'lgan birodarini go'shtini yeyishni xohlaydimi? Uni yomon ko'rasiz-ku axir. Allohdan qo'rqingiz, deyapti Alloh taolo. G'ibatni shu darajada sifatlayaptiki, bir birodarni o'lgan go'shtini yeyish bilan barobar. Ba'zan ovqatlangani biror joyga borib qolsak, ko'chalarda ovqatlangani kiramizmi, taomxonalarga kiramizmi? Aytaylik, notanish bir joyga kirib qolganda bir xilgilar juda taomni surishtirishni boshlaydilar. Uni halolligini, uni qanday pishirilganini juda ham taqvo bilan e'tibor qiladilar. Go'shti qanday, unisi qanday, bunisi qanday. Holbuki o'zi aslida musulmon berayotgan taomni surishtirishlik durust emas edi. Chunki sizning qarshingizda turgan ham musulmon edi. Musulmon o'lkada yashayotdi, lekin shundaylar borki, rosa surishtiradi. Oxirigacha shu qo'yni nima bilan boqqanigacha. Endi shunchalik parhez qilgan odam haligi taomlarni qo'yib qo'yib o'tirib, g'ibatni boshlaydi. Holbuki bir birodarni go'shini yeyotgan bo'ladi. Qani bu yerda taqvo. Agarki haqiqiy taqvodor bo'lsa, mana bundan ham taqvo qilishlari kerak. Bizda bitta illat borki, g'ibat qilib bo'lmaydi deydigan bo'lsak, aytadilarki, ha domla, o'sha odamni bor sifatda gapiryapmiz-da. Bu hammamizni haligi oqlaydigan hujjatimiz. Bir odam haqida yomon gapni gapirsak, agar birorta ichimizda bir Allohdan qo'rqadigan kishi o'tirgan bo'lsa, qo'yinglar birodarlar, g'ibat qilmaylik desa, javobimiz shu bo'ladiki, u aytayotgan gapimiz u odamda rost, biz rostini gapiryapmiz. Payg'ambarimiz alayhi salomga shu savolni bergan ekanlar sahobalar. Agar biz gapirayotgan gap haqiqatda o'sha odamda bo'lsa-chi, shu kamchilik, shu illat deganlarida payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam, o'sha bir odamda kamchiligi bo'lsa, o'sha odamni gapirishinglar g'ibat. Lekin u odamda yo'q narsani gapirishinglar bu tuhmat degan ekanlar. G'ibat deb o'zi shuni aytar ekan. Bor narsani gapirishda aytar ekan, yo'g'ini gapirish bu tuhmat ekan, bo'xton ekan. Ana shuning uchun ham juda ham ehtiyot bo'lib payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam bu narsadan ko'p bizni qaytarib, o'sha birodaring eshitsa xafa bo'ladigan gaplarni gapirmagin deganlar. Bir kuni payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning huzurlariga bir odam kirdida, Oyisha onamiz bilan o'tirib chiqib ketgandan keyin Oyisha onamiz payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga qarab, juda ham bo'yi past odam ekanmi, pakar ekanmi dedilar. Shunda rasulimiz alayhisalom, siz hozir o'sha odamni g'ibat qilib go'shini yedingiz dedilar. Axir men unda bor narsani gapirdim-ku deyodilar. Agar oldida gapirsangiz xafa bo'larmidi dedilar. Xafa bo'lardi deyodilar. Demak, mana shu g'ibat dedilar. Shuning uchun juda ham bu narsada o'zimizni ehtiyot qilishligimiz lozim bo'ladi. Bir hadisni sizlarga yetkazmoqchiman. Mana shu hadis hammamiz uchun ham juda ham bir muhim narsa ekan. Chunki mana men suhbatni avvalida aytib o'tdim. Kiroman kotibinlar bizni hamma qilgan amallarimizni yozib turadi. Bu yerda o'tirgan hammamiz yaxshi savob amallarni qilib o'zimiz tahlil qilib boramiz. Kitobimga yozilyapti inshaalloh degan umidda boramiz-da.
Umama al-Bohili roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytibdilarki, Abu Umama al-Bohili shunday dedilar. Ya'ni rasulimiz alayhisolatu vasallamning hadislarini yetkizib, agar kishiga savoblari yozilgan kitobi ochiq holda beriladi qiyomatda. Qiyomatda qo'limizga kitobimiz beriladi. Yuraklarimiz o'ynab turibdi-da. Qiyomat qo'limizga hozir kitob berildi, qancha savobimiz bor deb xursand bo'lib turibmiz. Shunda haligi odam olib, "Ey Robbim, falon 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 savobli ishlarim qani, sahifamda yo'q-ku" deydi ekan. Qancha ishlarni qilib qo'yganda. Lekin qo'liga beruvdi, hali kitobidan chiqmadi. Muslim odam hayron bo'ladi, Allohga da'vo qiladi o'sha joyda turib. "Yo Robbim, men mana bunday savob ishlarni qilgan edim, daftarda ko'rmayapman, bu yozilmabdi" degan ma'noda Allohdan so'rar ekan. Shunda Alloh unga aytar ekanki, "Odamlarni g'ibat qilganmiding? Odamlarni g'ibat qilganing tufayli o'sha savoblaringni o'chirib, g'ibat qilganlaringni amal daftariga o'tkazib qo'yganmiz" dedi. Shuning uchun solihlar bir xilga odamlar g'ibatini aytib qolsa, bir shayxlardan birlariga oldiga kelib, "Palonchi sizni g'ibat qildi, palonchi sizni gapirdi" desa, bir tovoqni olib ichiga ovqat mevalarni solib, "Mana shuni olib bor bering" debdilar. Nega degan ekan, "Axir u odam mani daftarimga savobidan berib qo'ydi-da, mana u odamga bir taom beray" deyapti. Sizni kim g'ibat qilayotgan bo'lsa, u o'zini savobini sizni daftaringizga yozdiryapti, hech xafa bo'lmang. Va siz ham, biz ham savobimizni boshqani daftariga yozishlikdan saqlanishligimiz uchun g'ibat qilmaysizlar. G'ibatdan, tuhmatdan o'zimizni saqlasakgina inshaalloh qiyomatda o'sha qilgan hamma yaxshi amallarimiz daftarda turadi. G'ibatlardan eng yomoni bugungi kunda zero tilimizda birovlar bilan o'tirib qilinmasa-da ijtimoiy tarmoqda bo'lyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda bemalol g'ibat qilish, bir-birini obro'sizlantirish, bir-biri haqida yomon gaplarni gapirish bo'lyapti. Bu ham g'ibatda azizlar, zeroki uni yozayotgan odam go'yo ismini o'zgartirib olgan. Hech kim bilmayapti, mana ko'rmayapti deb o'ylaydi, lekin yaratgan Robbimiz ko'rib turibdi-ku. Aytilayotgan har gapimiz yozilib turibdi-ku. Ayniqsa azizlar, shu kunlarda juda ham ko'p holatlarda g'ibat dinimizga bolta urish maqsadida katta-katta ulamolar, olimlar, ulug' kimsalarni, yetuk insonlarni ham g'ibatlari ketadi. O'sha insonlar uchun hech narsa bo'lmaydi. Lekin gapirayotganlarga qancha zarar. Chunki ularni hozir aytib o'tganimizdek, hamma savob amallari o'sha gapirayotgan insonlarga o'tib qoladi. Ayniqsa olimlarni gapirishlikdan azizlar juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Olimlarni gapirib qo'yishlikdan ehtiyot bo'lish kerak. Aytadi ustozlar, olimlarni g'ibat qilib yurgan, doimiy olimlar bilan obro'sizlantirish bilan shug'ullanib yurgan odamni avlodidan olim chiqishi juda qiyin bo'lib qolar ekan. Shuning uchun bu narsadan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Aslida bu aytaylik qaysidir birortamizda kamchilik bo'lishi mumkin ulamolarda. Biz endi olimlar qatorida emasmiz, talabi ilmimiz aytaylik ulamolarda. U ulamolarni o'zlarini bir-birlarini ishi azizlar. Bitta ulamoni kamchiligini ikkinchi bir ulamo o'ziga topib aytib to'g'irlab qo'yar. Ammo avom ehtiyot bo'lishimiz kerak. Xalq bir-birlarimizni o'sha internet orqali bo'ladimi, boshqa orqalimi juda ham ehtiyot qilib borishligimiz kerak. Ammo ulamolar ba'zi narsalarni gapirishlikka ruxsat bergan ekan. Bu g'ibat nuqtai nazardan bo'lmaydi debdilar. Agarki mana Rasulimiz alayhisolatu vasallamning o'zlarining hadislari bor. "Man alqojil babal hayai fala g'ibata lahu" debdilar. Ya'ni Rasulimiz alayhisolatu vasallam agar kimiki hayo yopinchig'ini uloqtirgan bo'lsa, uni gapirish joiz debdilar. Behayo bo'lib ketgan bo'lsa bir inson, ana o'shini gapirib boshqalarni undan saqlash ma'nosida gapirsa mayli debdilar. Agarki o'sha hayo pardasini chiqarib yuborilgan bo'lsa. Hasan al-Basri rahmatullohi alayhi aytgan ekanlarki, bid'at ahlini gapirish g'ibat bo'lmaydi degan ekanlar.
Agar bid'at ahli bo'lsa, ya'ni dinimizda yo'q bo'lgan narsani chiqarayotgan odam bo'lsa, uni gapirish bo'lar ekan. Chunki u bid'at ahli. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni qoldirgan diniga xiyonat bo'lyapti.